Turizm markazi bo'lgan qadimiy va hamisha navqiron Samarqand bugun sayyohlarga yana bir yangi imkoniyatni taqdim etdi. Endilikda Samarqandga tashrif buyurgan mehmonlar shaharning betakror go'zalligi, zamonaviy infratuzilmalari va tarixiy obidalarini vertolyotda sayr qilgan holatda osmon uzra tomosha qilishlari mumkin. Mazkur loyiha sayyohlarga Samarqandning zamonaviy qiyofasini mutlaqo yangi nigohda tomosha qilish imkonini yaratadi. Mazkur eksklyuziv havo ekskursiyasi orqali sayyohlar Samarqandning betakror tabiati, zamonaviy turistik majmualari, yashil hududlari va noyob manzaralarini balandlikdan tomosha qilish imkoniga ega bo'ladilar. Ayniqsa Zarafshon milliy tabiat bog'ining go'zal tabiati, zerjilo daraxtzorlari va ekologik muhiti havodan yanada maftunkor ko'rinish kasb etadi. Shuningdek, Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm markazining zamonaviy infratuzilmasi, muhtasham binolari va sayyohlik obyektlari ham havo sayohati davomida o'ziga xos manzara hosil qiladi. Bu esa mehmonlarga Samarqandning qadimiylik va zamonaviylik uyg'unlashgan qiyofasini yaqindan his etish imkonini yaratadi. Dastlabki 4 oy davomida Samarqand viloyatiga 1.800.000 nafar xorijiy sayyoh tashrif buyurgan bo'lsa, mahalliy sayyohlar ko'rsatkichi 2.700.000 nafar tashkil etdi. Bu sonni yanada oshirish, yanada bir unumdor qilish, yanada qolish kunlarini uzaytirish maqsadida Samarqandda yangi turizm yo'nalishlarini bir tashkil qilish bo'yicha davomli ishlar amalga oshirilyapti. Vertolyotda sayohat xizmat turini yo'lga qo'yishlar amalga oshirish boshlandi. Bu xizmat turimiz har oy davomli tarzda amalga oshiriladi. Har oy bir hafta davomida, kelishilgan hafta davomida Samarqanddan kun davomida 6 ta seans orqali 6 ta reys orqali har bitta reysda 5 tadan sayyohlarimizga xizmat ko'rsatib, Samarqandning umuman tarixiy obidalari, umuman go'zalligi, ekstremal bir imkoniyatlarni namoyish qilish maqsadida havoga ko'tarilish xizmat turini joriy qilganmiz. Bu ularga bir yana qo'shimcha bir xizmat turini tashkil qilish va qolish kunlarini uzaytirishga bir asos bo'ladi deb bemalol ayta olamiz. Jumladan shu paytgacha Samarqandga kelayotgan sayyohlarning qolish kuni 2,5 kun tashkil qilgan bo'lsa, bu kabi xizmat turlari natijasida yil yakuniga qadar bu ko'rsatkichni 3 kunga yetkazish bo'yicha oldimizga bir yirik maqsadlarni qo'yib olganmiz. Ta'kidlash joizki, vertolyot bir vaqtning o'zida 5 nafar yo'lovchiga mo'ljallangan bo'lib, parvozlar yuqori xavfsizlik talablari va zamonaviy xizmat standartlari asosida tashkil etilgan. Sayohat davomida yo'lovchilar uchun barcha zarur qulayliklar yaratilgan bo'lib, ularga malakali mutaxassislar hamrohlik qiladi. Samarqand tarixiy obidalarga boy maskan hisoblanadi. Biz hozir Samarqandda vertolyot turizmi qo'yilganidan xursandmiz. Tarixiy obidalarni yuqoridan ko'rish o'zgacha zavq bag'ishlaydi. Ushbu yangi turistik yo'nalish Samarqand viloyatining turistik salohiyatini yanada oshirish, hududga keluvchi sayyohlar sonini ko'paytirish hamda mamlakatimizda turizm xizmatlarini yangi bosqichga olib chiqishga xizmat qilishi kutilmoqda. Bunday innovatsion loyihalar Samarqandning nafaqat tarixiy shahar, balki zamonaviy va jozibador turistik markaz sifatidagi nufuzini yanada mustahkamlaydi.